Alo. Ha, abi Toshkentlarga keluvdik. Ya Nizom pachondan ketaverikmi? Mana jiyandim ayting. Qilganimizni ayting. Ha, jiyaning bilan keluvdik, jiyaning bilan. Men ham aytdim. Yang bor, bir payhmaylar aylantirasanda. Ha, sut qattiq olib keluvdik anaqa. O'zimiz ichmagandi. Ana. Qichab kiringlar, begonasi yo'q bu yerda. Hammasi o'zimizkilar. Ey, jiyan mana keng deb qo'ymang, oxiri keldik. Shahar joyda borayotgan joying bo'lsa yaxshi-da. Hissangiz bor-da, dadasi. Qaynim, siz ham odam bo'lib qoldingiz. Kechagacha yuruvdingiz burningiz qoqib. 2 yoshingizgacha o'zim yemizgan meni. Gapiring unday biring. Ha, bu qilganlaringiz ayting unda. Bu uylar qo'ymasan, sen to'yma, xo'pmi? Ya og'zing ham tinmaydi, ko'ting ham tinmaydi sen. Gapiravering. Bu uylarga qancha hissamiz ketgan? Haligi katang bilan birga mayla shuvoqlarni, paxsalarni uydagi bor bolalarni olib kelamiz. Mana jiyaning ham bir 4 ta dollar olib qo'yganman, uy operatsiyada Toshkent Center'da. Olib beradi, olib beradi. Miltondan bir joylardan olib berasan, yaxshi joylardan. Siz qancha yaxshilik qilgansiz. Ay, o'qishga kelganingizda 2 ta echkamizni sotib beruvdik. Ay, yaxshilik bilmasa ko'zi ko'rib oladi, deb bilayotgan bola bu. Tog'a, bu suv ichadigan nima qilyapsiz? Yekkora, shunaqa narsalar chiqib ketganman. Ha? Jiyaning ham bitta operatsiyada shundan agar. Olib kelmaylik shu bachalarni dedim sizga. Ko'p gapirmay, menga jayobga quyoshga qaratib qurib ketadi hozir 5 minutda. Hech balo qilmaydi. Ya, tog'a, nima qilyapsizlar? Buni jiyanlarga talik qo'yibdi-da. Ozgina sarg'ayib qoladi, lekin o'zingiz ham shunaqa to'shakda yotib katta bo'lgansiz-ku endi. Voy, bu kulpil yo'qmikan? Kuldi nima qilasiz, tog'a? Mana lalaku bor-u. Zamonaviy texnologiyalar bilan ishlab chiqariladi. Xom ashyosi ham chet eldan keladi. Eng sifatlisi shu. Muhimi allergiya toshirmaydi. Katta asal yeb qo'ydi-da, buni eski tuski kiyiming bo'lsa, kichkina kiyimdan bo'lsa ber. Esh, qaynim, shoshilishda 10 kungina keldik-da. Biron kun bemalol kelamiz. Mayli, yaxshi boringlar, xo'p. Sen hech bu haligi hijolat qilib, haligi qilib yotma, xo'pmi? Bemalol kelamiz hali. Jiyaningga bir yaxshilab qara, xo'pmi? Jiyanim? U jiyaningga aytmayapman, u o'zini o'zi yeplaydi mana.